Hurmatli obunachilar, sizlarga zo'r joy topib qo'ydim. Narxini ham chiroyli qilib tushirib qo'ygan joyidan ko'rsatyapman. Xohlasanglar mana 5 sotiq, dokumentdan muammosi yo'q, gaz suv svetdan ham muammosi yo'q. Atroflari o'ralgan, yerlari yumshoq, mevaga kirgan daraxtlari bor. 14 ming kami bor. Ulgurib qolinglar. Xohlasanglar yoppasiga olinglar. Xohlasanglar mana bu tomondan bo'lib olinglar. 3 ta xonasi bor, ta'mirlaydigan. Syashkasini qo'yib chiroyli qo'ygan, parkovkaga joy bor, darvozasi bor. Kelasizlar, remont qilasizlar, yashaysizlar. Mana gaz suv svetidan umuman muammosi yo'q. Maxsuslar uchun 27500 dollar. Kami bor. Lokatsiyasini ham hozir tushuntiraman. Yaxshi joy, ulgurib qolinglar. Kottejlar qurilyapti. Mana darvozaxona qo'ysangiz, bunisi mana tayyor uy. Ozgina remontini qilib olasiz. Mana asfaltlari bor, parkovka, mahalla inoq, o'zim yashagan joylar. Lokatsiyasiga gap yo'q. Rishtonni Kalsosidan O'zbek tomonga ketayotganingizda chap qo'lda Dilmurod market tomonidan ham kirib borsangiz bo'ladi, 200-300 metr yoki naryoqdan ham kirsa bo'ladi.